Hamilaga assalomu alaykum bolalar. Kecha Tojikiston numeradin yuruklardan biri hayp ishlamoqchi bo'lib menga vizit tashadi. Uzbekbot, Uzbek Krisa deydigan odam ahvolini o'zingizlar ko'ra olishingiz mumkin. Shunaqa kontentli uchun like, podpiska, Uzbek seva deb komment yozish esingizdan chiqmasin. Davayte Uzbek kuchini ko'rsatib qo'yinglar bolalar. Go! Biz bandamiz, biz kunoqdor. Xudoga qildik biz nolalar. Yillar, bir zamonlar. O'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatani uchun. Jannatda bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga, kimni tan olgan. Qo'shinin yig'ib biz tomonga. Shuncha yillik o'zbekning imonin. Chiqarmoqchimi yomonga. Xudoyim bergan inson. Axir hammamiz ham ku inson. Yaratding bizni, jon berding bizga. Qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz.